Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun yakshanba kuni 18 may 2025-yil. Tovuq bozori bo'lib, video olib keldim. Ko'rib baho beringlar. Yoqsa layk bosinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat. Ko'rib tomosha qilinglar. Ha, 300dan deyilyapti. Bitta ko'tarib nariroq qo'y. Bo'l, qo'y, nariroq yerga qo'y. Bu ham erkak, bu ham erkak. Bu moda, mana bu moda. Bu erkak. Qanchadan? Ana bu bilan bu moda. Nechi pul ekan bular? Zoti qanaqa bu? Nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi? 250 kerak. YouTube'ga olyapman. Nomer qoldirasizmi? YouTube'ga olyapman. Ha, aytaman. 91lik 91lik 829 829 77 00. 77 00. Mana shu nomerga chiqaverasizlar. Bu sizda nechi pul ekan? 150 ming. Buchi? Bu ham 150 ming so'm. Kurka nechi pul bo'ldi kurka? 300 ming. Modami? Narmi? Nar kurka. 300. Qo'li so'q. Beraymi aka kelgan quyonlardan. Tomosha video YouTube uchun. Mayli, mayli. YouTube'ga. Nechi pul deyapsiz? 1 million deyapti. 1 million. 1 million ekan. Qancha bo'ladi quyonlar? 80 ming so'm achalari. Nechi pulga Nomer qoldirsangiz qoldiring. Beradi 91lik 91lik 447 447 97 97 97. 97. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Har doim ana quyonlari bor. Mana bular 80 ming so'm. Bachalar, quyon bachasi. Pastga. Nechi pul bo'ldi? Unaqa yon 70 deyapmiz, kelishtirib beramiz, 60 ga beramiz. 70 deyaptilar, 60 ga berar ekan. Bu Brahmami bu yangi? Nechi pul deyapsiz? Xo'rozcha. Xo'rozni. 180 deyapman, tomi bor. Ha, nechiga bermadingiz? 150 ga yetara bermadim. Mana 150 ga bermabdi Brahma xo'roz. Ha, yo'q. YouTube uchun video. Vijdonimiz YouTube kanali. Nechi pul deyapsiz aka? 400 ming. Narmi modami bu? Modami? 400 ming deyilyapti. Qani buni ko'raylik. Bu nechi pul deyapsiz? 250. Men sekkasi aytmayman, sekkasi. 250 ming deyilyapti. Bular ham sizdami yo boshqadanmi? Nechi pul deyapsiz? 80 dan deyapman, kelishtirib beraman. Kam bu. Nari ham bu, modasi ham. Nechiga bermayapsiz? 120 ming sabab bo'ldi. Ha, Ekan ular bu moda. Galashika degan jo'jalar. Nechi pul deyapsiz? Xal. Nechi pul deyapsiz? 50 mingdan akajon bular. 50 mingdan ekan. Bularchi? Bo'la bulariki. Ular 10 ming. 10 ming so'mdan. Fermaga yetib tashlaymi 50 ta. Yuribdi-da. 10 ming. Aralash tovuq ham. Nechi pul bular? Ularni 15 dan deyman kelishtirib beraman. Kam. Qancha kelishishi? Kelishishi 12 ming. 12. 10 oxiri. Ko'proq olsangizlar beraman. Ko'proq olsalar berar ekanlar. Telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiring. Ayting. 91lik. 91lik. 646 646 63 63 99. 99. 15 yo'q kam bu. Merazuchkalar. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Sizdami bular? Yo'q, mana. Mana oling. Merazuchkalar sizdami? Nechi pul deyapsiz? 300 ming. 300 ming. Hamak nomeringiz bo'lsa qoldiring xalq uchun YouTube kanali. Markaz 91lik 419 419 38 16. 38 16. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Akaga hamma qushdan bu qafas bu. Tavakkal aka nomerga keldik. Bular nechi pul bo'ldi kanar ekanlar? Optim 80. Oling, baraka topasiz, bittagina o'zi. 50 so'mlik. 50 mingga mi pulashmadi qachon? 50 so'mlik narsa emas. Yo'q demak. Qanday ketadi? Nar arzon qilamiz bilmayman. Qancha ekan bu? Toqati. Umid aka. Ichim qisdi unga qarab aka. Karela nechi pul karellalar? Aka, u ham biror par soting. Hech bo'lmasa tomoshaga balki tushib qoldi. Kaptarlar nechi pul bo'ldi? Kaptarlar. Amak kaptar. Aytavering. Nechi pul bo'ldi? Hammasi farqi yo'q. Kaptarni aytavering. Kaptar 50 ming ekan. Bedanalarchi? Aning tuyin qafas bo'ldi. Yaklaşmadı. Yo'q, qachon? Merazuchkalar nechi pul aka? Pari 300 ekan. Kanareykalarchi? Kanareyka modalar 150, narlar 300 ming. Moda 150, nar 300. G'ijduvon o'z aka YouTube kanal. 3000 ta bo'ldi obunachisi. Obunaga tashlayapsizmi? Ha, nomer bersa qaysangiz qoldiraylik. 404 91lik. 91lik 404 24 27. 24 27. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Akaga hamma qushlardan bor. Kuchukcha nechi pul olindi? 15 ming. 15 ming zo'r ekan. 15 mingdan. Ana quyonlar 40 mingdan beraman deb o'tiribdi bir joyga. Oq tovuqlar. Bu qanchadan olasiz? Bunisi nechi pul kattarog'i? Kattarog'i nechi pul? Anjorajon kattarog'i 1 million. Bularchi? Maydarog'i. Ana bu maydasi 650 dan. Kattasi 1 million. Mana bu maydasi 650. Bular uchavi ham modami? Modami uchavi ham? Bu taka ekan kattasi. Ha, bu taka ekan. Bu taka ekan. YouTube kanal. Nechi pul deyapsiz aka? 1 million. 1 milliondan. Bozor nechi qildi? Nechi qildilar bermadi? Yo'q, ular. Endimi? Nomeringiz bo'lsa qoldiring aka. 94lik ayting. 94lik 00 2 34 34. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Xo'rozlar udar. Aka bir joyimi bu? Bir joyi. Nechi pul deyapsiz? 700 ming. 700 ming. Ikkita makyon, bitta xo'roz bir joyi. YouTube kanalga aka. Nomer qoldiring. YouTube kanalga nomer bo'lsa qoldiring aka. Telefon qilib. Ha. 33lik. 33lik. 470 470 15 15. 15 15. Ana shu nomerga chiqaverasiz. Aka kelishtirib beradi. Assalomu alaykum. Sizdanmi aka bular? Nechi pul deyapsiz tovuq bilan xo'rozni? Bir joyga 700 bo'lsa berar ekanlar oxirgi narx. YouTube kanalga aka nomer bersa qoldirsangiz telefon qilaveradi. Agar nima bo'lsa mumkin bo'lsa. 99lik. 509 66 98. Ana shu nomerga chiqarasizlar. Akaga har xil tovuqlar bor. Nechi pul deyapsiz? Ko'p emas, 4 ming so'm. Ha, 4 ming ekan. Bog'lan jo'gir bog'laganingizdan bu. Nechi pul deyapsiz? Uchisi bu. Modasi bu. Modasi, nari, aralash. Mana. Nechi pul deyapsiz? Ana xohlasangiz katta. Nechi pul deyapsiz bularni? Bularni nechi pul deyapsiz? 50 ming. Telefon nomeringiz bormi? Ayting. 491 91lik 411 00 73. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Akaga mana shuncha kuchukchalari bor. Uyga ham bor. Uyga ham bor ekan mana har xil. Kuchuk qizini topib beraman. Gap yo'q, rahmat. Mana shu nomerga chiqaverasizlar. Qanaday qo'yilmagan? Ana quruqqa tuxumlar, jo'jachi qora aykon 5000 dan deyilyapti. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeringizni. Telefon qilarlar-da obunachilar. Buni o'tsa boshqa yo'q. Ha, YouTube'ga. Yo'q. Ha. Ha, yo'q. Ayting. 93lik. 93lik. 964 964 54 00. 54 00. Ana shu nomerga chiqaverasizlar. Akaga любой payt tuxumlari bor, kurkalari bor.